Assalomu alaykum. Open Server dasturini yangi versiyasi chiqibdi. 6-chi versiya ekan. Shu 6-chi versiya haqida biroz ma'lumot berishga harakat qilamiz. O'rnatib, tekshirib ko'ramiz. Buni ko'chirib olish uchun skachat qismiga kirib, bu yerdan "Нет, спасибо, не хочу, просто скачать" deb bosib ko'chirib olsangiz bo'ladi. Xo'p, men dasturni ko'chirib olganman. Mana Open Server 6-chi dasturi, 6-chi versiyasi. Xo'p, ozroq pastga tushsak, dokumentatsiya bor edi shu yerda. Mana bu yerda dokumentatsiya. Dokumentatsiyaga kiradigan bo'lsak, mana bu yerda alohida ochib qo'ydim. Shu yerda shu butun dasturni imkoniyatlari, nastroykalari haqida ma'lumot bor. Men hozir o'zim bilganimcha, tushunganimcha ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Dasturni o'rnatish. Dasturni o'rnatish uchun administrator bilan ishga tushiramiz. Avvalo. Bu yerdan "Выполнить в любом случае"ni bosamiz. Windows'da xavfsizlik dasturi ogohlantirish beryapti. Da, haqiqatdan o'rnatamiz. Оп, далее. Я принимаю соглашение. Далее. Обычная установка. Портативная установка. Обычная установка. Хлорамез. Далее. И на манеше джойда. Создали на басу откид сайнс болады. Мен да авалдан с дискта Open Server дастору орнатылгенлиг учен. Мен алахода башка папкега орнатаман. Башка папкега орнатаманды. Шверге орнатаман. Оп. Bu yerda papka yaratish iloji yo'q ekan, diskka kirib o'rnatamiz. Open server 6 deylik. Bu yerdan open server 6 papkasini tanlaymiz, OK. Va bu yerdan dalilni bosamiz. Polniy ustanovka qiladigan bo'lsak, open serverda Open serverda bor bo'lgan hamma dasturlar o'rnatiladi. Agar sizga kerak bo'lsa, kompaktni ustanovkani tanlashingiz mumkin. Kompaktni ustanovkada mana misol MySQL'da 5.6 dan boshlab 8.2 gacha, Nginx 1.26, PHP 7.4 dan 8.3 gacha bo'lgan versiyalar, PostgreSQL o'rnatilmaydi. Mana shunaqa qilib o'rnatsangiz ham bo'ladi. Yo'q, xohlasangiz выборочный установка qilingda. Siz o'zingizga kerakli bo'lganlarni tanlab o'rnating. Men hozir полный установкаni bosaman, hammasi o'rnatilaversin. Misol hozir bu 17 yu 75 GB talab qilar ekan. Kompaktni установка qilsak 7 GB u 7 yu 10 GB talab qilar ekan bo'sh joy kompyuterdan. Xo'p, shuning uchun hozir men ham kompaktni ustanovkani tanlab bosaveraman. Далее. Open server panel 6 deb qo'yaveraylik bu yerga. Shu holatda turaversin mayli hozircha. Hop, далее. Bu yerda shunchaki tegin shart emas. Rabochiy stolda yarlik, avtomatik zapusk. Windows yongan paytida avtomatik open server yonishi, PS katalogiga programmani qo'shish va boshqa narsalar bor. Ustanovitni bosaman. O'rnatish jarayoni biroz vaqt oladi. Meni o'rnatish jarayonida oxirida mana shu dasturni o'rnatish ham chiqyapti. Xavfsizligi bo'yicha ekan. Buning ustanovi sertifikat, na center sertifikat. Sertifikat o'rnatish ekan, da, buni ham o'rnatib Endi подготовка системы, запустить подготовку, завершить басамыз. Я принимаю. Bu yerdan agar sizni kompyuteringizda Win SSD bo'lsa, SSD bilan ishlashga moslashtirib chiqar ekan. Olasiz, shuni qo'ying. Olmasangiz qo'ymang. Men qo'ymayman. Dale. Endi Open Server ishlashi uchun C++ bibliotekalari kerak bo'lar ekan. Shuni hozir o'rnatib chiqadi. Kamroq qoldi tugashiga. Xo'p, o'rnatib bo'lgandan keyin perezagruzka qilishni so'rayapti. Hozir men ham perezagruzka qilaman.
Ondan keyin davom ettiramiz. Hop, perezagruzkadan keyin davom ettiramiz. Open server dasturi ishga tushdi. Endi bu OpenServer 6. versiyasiga kelganda MySQL'da bir necha versiyasini, PHP'ni bir necha versiyasini ishlatish imkoni bor ekan. Hozir ko'ramiz moduli. Mana ko'radigan bo'lsak PHP'ni MySQL'da 507. versiyasi включить qiladigan bo'lsak, endi bizni kompyuterimizda MySQL'da 507. versiyasi ishlab turibdi. Hop, xuddi shunday moduli PHP deylik misol 704 включить qilamiz. Endi tekshiradigan bo'lsak, mana PHP'ni 704. versiyasi ham ishga tushgan. Buni ishga tushirish, o'chirishda yana bir usuli bor. Bu interface komandni strakaga kirib, mana shu interface orqali ham PHP'ni yoki MySQL versiyalarini o'chirish, yoqish imkoniyati bor. Open Server panel on keyin yozamiz PHP'ni versiyasini PHP 8 u mana shu joydagi nomiga e'tibor bersak bo'ladi. Mana moduli mana PHP katta harflarda minus 8 u 5 yozamiz 8 u 3 deylik mana 8 u 3 enter bosaman mana рабочий процесс модул запущен mana 8 u 3 ishga tushdi. Endi tekshirib ko'ramiz haqiqatdan ishga tushganmi. Mana 8 u 3 ishga tushgan, 7 u 4 ishga tushgan. Hop, nimada? MySQL'da ise faqatgina 507 bor. Hozir 8.0'da ishga tushirish uchun ko'ramiz. Open server panel on MySQL minus 8.0. MySQL 8.0'ni ham ishga tushirdik. Endi bularni o'chirishga keladigan bo'lsak, Open server panel off PHP PHP 8.0 deb o'chirsak, 8.3da ishga tushirgandek o'zi ochiq deb yozdi. Endi o'chiramiz yana MySQL ning 5 8.0 versiyasini. PHP'nin 8.3 versiyasi, MySQL'ın 8.0 versiyasini o'chirdik. Tekshirgan paytimizda ham bu yerda haqiqatdan o'chirgan versiyalarimiz ishlagani yo'q. Bu bizga nima imkoniyat beradi? Bir vaqt o'zida bir nechta proyektlarimiz bo'lsa, saytlarimiz bo'lsa, bir nechta proyektimizni alohida PHP versiya, alohida MySQL versiyalarida ishlatish imkonini beradi. Open Server'da eski versiyalarda bunaqa imkoniyat yo'q edi. Open Server'da bitta nastroyka qilinardi, qaysidir PHP versiyasi yoki qaysidir MySQL versiyasi shu versiyalarda davom ettirish kerak edi hamma proyektlarda. Yoki PHP versiyani o'zgartirib, yana perezapusit qilishimiz kerak edi. Hop, endi bu yerdan Karnoy katalogga kirib ko'ramiz. Mana bu yerdan ko'radigan bo'lsak, example local forum full example local, full example local degan saytlar bor. Mana example local'ga kirib ko'ramiz. Nima uchundir ishlamadi? Buni hozir sababini aniqlaymiz, nima sababdan ishlamaganligini. Open Server'da eski versiyalarida domains papkasida bo'lardi saytlar, endi home papkasida joylashgan bo'lyapti. Example local saytiga kirib ko'ramiz. Mana example local sayti uchun alohida papka. Bu yerda .osp htaccess va index.html. Mana shu .osp papkasi ichida mana shu saytni domenlari, PHP versiyalari kabi sozlamalar mana shu papka ichida bo'ladi. Project.ini faylini ochamiz. Bu yerda example local bu sayt nomi, PHP engine, PHP'ning versiyasi 8.1 versiyada ishlar ekan. Tak, buni yopib qo'yamiz. 8.1 versiyada ishlar ekan. Demak, hozirgi holatda bizda PHP'ni 8.1 versiyasi ishga tushgani yo'q. 8.1 versiyasini ishga tushiraveramiz. Tekshiramiz. 8.1 mana haqiqatdan ishga tushdi. Endi brauzerdan yangilab ko'radigan bo'lsak, mana Open Server panel ishlay boshladi saytimiz.
Demek xuddi shunday o'zimizni saytimiz yaratishga harakat qilamiz. Mana shu yerda. Hop. My site degan papka qildim. Buning ichida avvalo birinchi o'rinda bitta papka qilishimiz kerak. .osp degan Open Server Panel so'zining qisqartmasi va buning ichida yangi project ini faylini qilishimiz kerak. Yana yaratamiz. project.ini inicializatsiya fayli bu. Endi bu faylni o'zgartirishga kiraman. O'zgartirish kirganda saytning nomini yozishim kerak. Men saytimni my.site deb nomlamoqchiman. Ikkita joy tashlab olaman shu yerda. Endi PHP engine tabni bosamiz, teng va bo'sh joy. PHP'ni 7.4 versiyasida ishlaydigan qilmoqchiman. Bo'ldi, saqlab olamiz. Endi yopib qo'ysak ham bo'laveradi. Endi bitta natijani ko'ramiz. Bu yerda bizni MySite degan saytimiz ko'rinmayapti. Sababi Open Server bir marta o'chib yongan paytida yangi saytlarni tekshirib chiqadi, bor yoki yo'qligini. Shuning uchun perezapisit qilamiz. Bo'ldi, yondi. Endi tekshirib ko'rganimizda MySite degan saytimiz bor. Biz uni mana bu yerda Открыть в браузер orqali ochib ko'rsak bo'ladi. Mana bizga Index of sahifasini ko'rsatyapti. Index of sababi biz MySite papkasi ichida, ya'ni saytining ichida hech qanaqa hali HTML yoki PHP fayllarini yaratmadik. Endi shu yerda bitta PHP fayl yaratib ko'ramiz. Index PHP. Hop, index PHP faylini yaratdik. Bloknotni ochib ko'ramiz va bu yerda PHP kod yozaman. Echo. Hop. Site ishga tushdi deb yozib qo'yamiz. Tushdi. PHP kodini yopamiz. Bu yerda HTML kod yozsak ham bo'lardi. Bo'ldi, saqladik. Endi yana bir marta yangilab ko'rganimizda mana sayt ishga tushdi degan xabarni beryapti bizga. Mana. Hozirda demak OSP'ni mana bu fayl ochib ko'radigan bo'lsak my site saytimiz nomi PHP engine PHP 7.4 bu PHP ning versiyasi. Endi ozgina o'zgarish qilamiz. Bu yerda sayt papkalari, sayt fayllari alohida bir papkada bo'lishi uchun mana shu joydan public degan papka qilaman. Public papkasi ichiga index faylini ko'chirib o'tkazamiz. Endi natijani ko'rgan paytimizda bizga faqat public degan papka borligini ko'rsatyapti. Buni ichiga kirib ko'radigan bo'lsak, mana public deb o'tib qolyapti. Endi nima qilishimiz kerak? Biz mana bu project ini faylini ozgina o'zgarish qilamiz. Shu yerdan public dir tab figurali qavs ichida base dir deymiz va slash qaysi papkani ichida bo'lishi kerak. Demak, mana bu yerda bu pub mana bu yerda public papkasi bor edi. Bizlar public papkasini ichiga o'tkazdik index faylimizni. Endi ko'ramiz shu yerdan public papkasi ichidagi papkasi ichidagi fayllarni ko'rsat. Endi bitta yangilab ko'rganimda o'zgarish bo'lmadi. Buni sababi Open Server perezapisit qilish kerak mana buni o'zgarish bo'lishi uchun. Ya'ni Open Serverga perezapisit beramiz. Hozir bizni qilgan mana bu domenlarga, papkalarga qilgan umuman saytni konfiguratsiyasi o'zi qilgan o'zgarishimizni Open Server bilishi uchun perezapisit qilishimiz kerak. Endi yangilab ko'raman. Mana aslida endi faylimiz public papkasi ichida, lekin shu holatda ham mana my site o'ziga kirganimizda mana bizga sayt ishga tushdi degan mana bu publicni ichidagi index faylini ochib berdi. Endi mana shu papkani ichida second degan papka qilamiz. Second ichida yana bir index faylni yaratamiz.
index. Bunu o'zgartiramiz. Endi buni ichida ikkinchi sayt deb yozishimiz kerak. PHP kodi. Echo. İkinci sayt. Yok ki bunu yakalaydık. Admin paneli. Sayt admin kısmı yok ki faydalanıcılar kısmını Allah'a da kılışı niyatı da bulsanız. Ben şuna kadar halatı. Kırat çünkü. Şimdi konfigürasyon faylımız diye. Ben şu second papkası içindeki faylını iş kursatı diye kılışımız gerek. Yani bir konfigürasyonda iki de domen işletişimiz mümkün. Birinci konfigürasyonumuz buydu. İkinci konfigürasyonumuz olamız. Şundan nuskada olamanda bana bir de my site koladı. Bir yerden admin nokta my site de yazıp koyamam. Uşa PHP'nin 7.4. versiyası işle olursan base'dir. Public papkası içindeki tak, hangi papkaydı? Public papkası second papkasıydı. Second papkası içindeki faylı kursat yapız. Şimdi bunu sakla olamaz. Sakladık. Şimdi open serverde yana bir marta perezapüsü tıklamız. Open server perezapüsü de oldu. İşke düştü bana. O, my site var. Bana admin my site var. Admin my site açık kuramız. Bana admin paneli de yaptı bana. Biz bir papkanın içinde iki de alohida domenli saytlarda yaratıp gördük bana. Hop, open serverda eski versiyalarda PHP MyAdmin o'zi komplektda bor edi, o'zi o'rnatilardi. Hozirgi versiyada PHP MyAdmin yo'q. Shuning uchun PHP MyAdminni o'rnatishni ham ko'rsatib o'taman. PHP MyAdminni o'rnatish uchun avvalo bir papka qo'lamiz, stats.dat papku. PHP My admin papkani yarata oldik. Endi mana shu yerda konfiguratsiyasini ko'rsatamiz. Buning uchun bitta papka open server panel. Endi buni ko'p yozib o'tirmaslik uchun mana bu yerdan konfiguratsiyadan kopya olaveraman. Shu yerga project init'dan kopya olib keldim. Hop, ikkinchi konfiguratsiya bizga kerak emas. Public papkası içindeki fayllar korunsun. Fakat bana bir de PHP my admin diye başlamamız gerek. Takladık PHP my admin. Yaşa. Şimdi PHP my admin sayıda kiramız. My admin. PHP my admin sayıda kiramızda. Ana şu yerden PHP'ni versiyasını koçur. PHP my admin'i koçur olamız. Benim de hazır 5, 2, 1. versiyayken hazır video yazış vaxtımda. Shuni ustiga bosib ko'chirib olasiz. Men buni ko'chirib qo'yganman oldinroqdan. Mana bu yerda mana shunaqa arxiv fayl keladi. Arxiv faylni izlay chiqib olaman. Izvilage fayl. Mana shu papkaga kiramiz. Mana saytda hamma ma'lumotlari bor. Shu ma'lumotlarni hammasini to'liq belgilab kopya olaman. Va ana bu yerda yaratgan PHP MyAdmin papkasi ichidagi public papkasiga tashlayman. Public papkasiga olib kelib tashladim. Endi PHP'nin 7.4. versiyası public papkasının için açıp ko'rishimiz kerak. Open serverga perezagruzka qilamiz. Hop. Qandaydir muammo bor. Public papkasi 7.4 public papkasi. Kerak emas. Bir muammo bo'ldi mana. Qarang.
sababi open server qizil bo'lib qoldi. Ya, xato bo'lgani ham yaxshi bo'ldi. Hozir yaxshi esingizda qoladi. Open server qizil bo'lib qoldi. Demak, qandaydir bir muammo bor konfiguratsiyalarda. Mana PHP MyAdmin ichiga kiradigan bo'lsak, .osp papkasining ichida public papka bo'lib qoldi. Aslida bu papkani qirib olamanda, mana tashqariga .osp papkasini oldiga chiqaraman. Aslida shu yerda bo'lishi kerak edi. Biz konfiguratsiyada ko'rsatganmiz, asosiy papkaning ichida public papkasi deganmiz. Lekin aslida bu yerda papkamiz xato qilib qo'ydik. .osp papkasining ichida bo'lib qoldi publicimiz. Endi open serverga yana bir marta perezagruzka qilamiz. Mana endi qora bo'lib chiqdi. Bu degani konfiguratsiyalar hammasi to'g'ri qilindi degani. Endi PHP MyAdmin saytimizga kirib ko'ramiz, ochamiz. Endi ozgina sozlamalarimiz bor edi. Mana ishga tushdi. Hozir bu holatda PHP MyAdminimiz ishlamaydi, sababi ozgina qilinishi kerak bo'lgan ishlar bor. Mana shu joyda config simple inkphp degan faylimiz bor, shuni o'zgartiramiz. Birinchi o'rinda qilinishi kerak bo'lgan o'zgarish u faylni nomi, nomini o'zgartira olaylik. Mana shu yerdagi simple va nuqtani o'chirib tashlaymiz. Endi o'zgartiramiz, edit. Hop. Mana shu joyda host nomi bor. Host nomida local host deb yozilgan. Local host emas, bizaga mana MySQLda 5.7 versiyasi. Shu yerga yozamiz. MySQLni 5.7 versiyasi. Va mana shu yerda allow no password, parol qo'ymasdan kirishga mana shu yerga true deb qo'ysak bo'ldi. Saqlab olamiz. Endi bitta yangilaymiz va bu yerga yozamiz root. Parolga hech narsa yozmasdan avtorizatsiyani bosamiz. Mana PHP MyAdminimiz ishga tushdi. Endi PHP MyAdminda mana bu yerda MySQLda bir nechta versiyalar bor. Mana modulda ko'radigan bo'lsak, modulda ko'rganimizda mana MySQLda bir nechta versiyalar bor. 5.7 bor, 8 bor. Hozir biz 8 ni ishga tushiramiz. PHP MyAdmin 8-chi versiyadagi MySQL bilan ham qanday ishlashini ko'rsatib o'taman. Yana xuddi shu config fayliga kiramiz. Konfigni o'zgartirishni boshlayman. Mana shu joydan kopya olamizda ikkinchi fayl tashlayman. First emas. Second bo'ladi. Bu yerda hech narsa yozish shart emas. Endi men shunchaki yozib qo'ydim. Bu oddiy kommentariya. Mana bu yerda cookie, mana bu yerda o'zgarish qilsak bo'ldi. 8 u 0. Saqlab olamiz. Bo'ldi. Endi bitta yangilagan paytimizda mana shu joyda ko'ryapsiz, 5.7 va 8 chiqib qoldi. 8 ni tanladim, chiqib ketadi. Endi bundan keyin biz PHP MyAdmin saytimizga kirsak, buni yopib o'raylik. Bu yerdan PHP MyAdmin saytimizga kirganimizda endi PHP MySQL versiyasini tanlashni so'raydi. 8 dan tanlaymiz, root, parol yozmasdan kirishni bosamiz. Mana 8-chi versiya bilan kirdik. 5-chi versiyaga o'tadigan bo'lsak ham parol so'rab qoladi, root va kirishni bosib olamiz. Mana. Xuddi shunday PHP MyAdminda MySQLni versiyalarini alohida-alohida ishlatish mumkin. Hop, root 5.7 ga kirib ko'ramiz. Mana. Ishlab turibdi. Endi WordPressdan bitta saytni o'rnatishni ko'rsataman. WordPress saytiga kiramiz. WordPress. WordPress.org sayti kerak bizga. Mana WordPress.org sayti. Mana shu joydan skachat WordPressni bosib, mana bu yerdan skachat WordPressni bosib, arxiv faylni ko'chirib olsak bo'ladi. Bu faylni ham men oldinroq ko'chirib qo'yganman. Загрузки папкасы ichidagi WordPress 6.6 birinchi versiya. Buni izvilich qilaman. Zat fayl izvilich. OK. Fayl izvilich bo'lyapti. Avvalo biz WordPress uchun alohida papka yaratib olamiz. Bu yerdan Carnoy katalogga kiramiz.
home sayti papkasiga kiramiz. Home papkasidan mana shu joyda bir yangi fayl yarataman. Fayl nomi vp bo'lsin. Vp. Buni ichida har doimgidek nuqta osp papkasi. Bu yerda yangi fayl. Faylimizning nomi project.ini. Saqlab olamiz. Bo'ldi, buni ochamiz. Ha, WordPressni ko'radigan bo'lsak, mana rekomendatsiyasi 704, ha, MySQL 800 ekan. Demak, mana bu konfiguratsiyamizda PHP'ni 704-chi versiyasini qo'ysak bo'laveradi. Xo'p, to'rtburchak qavs ichida WordPress. E'tibor bering bir narsaga, men papka nomini vp deb nomladim, lekin bu yerda sayt nomini WordPress deb nomladim. Siz konfiguratsiya faylida sayt nomini qanday ko'rsatgan bo'lsangiz, shu nom bilan ochiladi. Hop, enter. PHP engine PHP 704 bo'l. Endi public dir biz asosiy papkamizni ko'rsatib qo'yamiz. Figural house ichida base dir va ana bu papkani public emas, boshqa nom bilan nomlashingiz mumkin mana bu papkani. Mana bu yerda papkani nima deb ochishingizga bog'liq bo'ladi. Men hozir public deb ochaveraman. Agar xohlasangiz boshqa nom bilan ochishingiz mumkin. Bu joyga olib kelishimiz kerak WordPressni fayllarini. WordPress izlash bo'ldi. WordPress papkasiga kiramiz. Hamma fayllar belgilab public papkasini ichiga olib kelib tashlaymiz. Mana WordPress fayllari kelib tushyapti hozir. Bo'ldi. Konfiguratsiya faylimiz bor. Public papkasi ichida WordPress fayllarimiz bor. Endi bu yerdan open serverda perezapisat qilishimiz kerak. Chunki mana bu saytlar nomida ro'yxatida bizda WordPress saytimiz ko'rinmayapti. Perezapisat qilamiz. Bo'ldi. Tekshirib ko'ramiz. WordPress mana WordPress deb ko'rindi. Lekin aslida biz papkani nomini home papkasi ichida vp deb nomlagan edik. Lekin konfiguratsiyada WordPress deb ko'rsatganmiz sayt nomini. Mana shu konfiguratsiyaga bog'liq. Demak, WordPress open browser. Mana WordPress ustanovka oynasi ochildi. Periodni bosamiz. Mana shu joyda bazani nomini ko'rsatishimiz kerak. Biz birinchi o'rinda MySQLni 8-chi versiyasiga kirib olamiz. Root. Kirdik. Va bu yerdan WordPress uchun alohida bir baza yaratib olishimiz kerak. Men avvalroq vp deb yaratib ko'rgandim. Bu yerdan WordPress deb yozamiz. Tak. WordPress. WordPress. Sazdat. Mana WordPress bazamiz yaratildi. Endi shu yerda Word bazamiz nomi, foydalanuvchimiz nomi root bo'ladi. Parol bo'sh qoldiriladi. Mana bu yerda server bazasidan aniq degan joyga local host turib qoldi. Endi local host emas. Biz mana shu joyda 8.0 da talab qilar ekan WordPressni 6.6 birinchi versiyasi. Shuning uchun PHP MySQLimizdan 8.0 da yoqib qo'yganmiz biz ham. Shu narsani yozamiz shu yerga. My SQL 8.0. Bu joy o'zgarishsiz qoladi. Upgrade'ni bosamiz. Mana muvaffaqiyatli bo'lganlik haqida xabar. Запустить установку. O'rnatish boshlandi. Open server 6-chi versiyasini o'rnatish. Shunaqa deb nomlayapman endi WordPress saytini. Admin paroliga oddiyroq parol qo'yib turaveramiz hozir bizlar. Разрешите использовать слабый пароль. Oddiy parolga ruxsat beramiz. Bu yerga oddiy
bironta pochtani yozib qo'yaveramiz. Ustanovit WordPress. Mana WordPress o'rnatildi. Endi kirishni bosib ko'ramiz. Bu admin panelga kirish, admin parolni bosib kiramiz. Mana WordPress ishga tushdi. Saytni o'ziga ham kirib ko'rishimiz mumkin. Mana saytimiz ham ishlab turibdi. Demak, qo'ldan kelgancha tushuntirishga harakat qildim. MySQL, PHP versiyalarini almashtirib ishlatishni tushuntirishga harakat qildim. Siz ham o'zingizning kompyuteringizga Open Server'da 6. versiyasini o'rnatib ishlatib ko'ring. Aytgancha yana bir narsaga e'tibor bering. Agar sizda avval Open Server'da eski versiyasi bo'ladigan bo'lsa, uni domains papkasi ichidagi fayllarni nusxasini olib qo'ying. Baza bor bo'ladigan bo'lsa, bazani ham nusxasini olib, keyin 6. versiyani o'rnating. Yoki o'rnatish jarayonida boshida ko'rsatganimdek, OS 6 deb Open Server 6 deb alohida papka qildim. O'shanday qilib alohida papkaga o'rnatsangiz, eski fayllaringizni ko'chirib olishingiz shart bo'lmaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalimizni qo'llab-quvvatlang.